Aziz do'stlar, albatta bir xonadoni Idi Ramazon muboraki viloyati Kunduz ولسوالی Imom Soyib Qari Boyqishloqdan hozir mamlakat Erondan shoir ustod Abdulqodirjon Boyqishloqini o'z yozgan she'ri va shaxsan o'z farmoyishiga ba ohang taqdim bo'ladi. Uni ukalari Sharifullojon va Ehsonjon g'amgin, ulardan farmoyishi bor va uni jondan ham yaxshi ko'rgan sevgilisi viloyati Kunduz ولسوالی Imom Soyibdan Nozdona erka qizdan farmoyishi bor. Ovozxonlaringiz Firdavsjon Eshonqulzodaning shirin ovoziga eshiting, sog'liqqa yashang. Sevganimsan nozanin, so'zlaring qancha shirin, aytadi Abdulqodirjon Eid Ramazon muborak. Bo'lasiz jonu jigar, olib yoringizdan xabar, sizga oshiq ma'shuqlar Eid Ramazon muborak. Muborak bo'lsin kelgan Eid Ramazon sizlarga, bayram qilishib tutgani barcha o'g'il qizlarga. Eid Ramazon xushlik bilan shenon, sizga ey pirujavon Eid Ramazon muborak. Nozdona kelin qizlari xushro'y bo'libsiz sizlar, sizga ham doktor qizlar Eid Ramazon muborak. Muborak bo'lsin kelgan Eid Ramazon sizlarga, ey bayram qilishib turgan barcha o'g'il qizlarga. Ustod shoir Abdulqodirjon Boyqishloqining WhatsApp raqamlari 2098 90 15 30 33 oxiri ham 58. Faromush qilmang hurmatli do'stlarim. Noz qilarsiz bizlarga, surma qo'yib ko'zlariga, oshpazchi sizlarga Eid Ramazon muborak. Xumoring bor ko'zingga, shirin shakar so'zingga, ey sevgilim o'zingga Eid Ramazon muborak. Muborak bo'lsin kelgan Eid Ramazon sizlarga, ey bayram qilishib turgan ey barcha o'g'il qizlarga. Muborak bo'lsin kelgan Eid Ramazon sizlarga, bayram qilishib turgan ey barcha o'g'il qizlarga. Sizga armonlar, ey musofir juvonlar, hammaga musulmonlar Eid Ramazon muborak. Chopib kunduz kechalar, zahmat tortar nechalar, piru javon barchalar Eid Ramazon muborak. Muborak bo'lsin kelgan Eid Ramazon sizlarga, bayram qilishib tutgan ey barcha o'g'il qizlarga. Muborak bo'lsin kelgan Eid Ramazon sizlarga, bayram qilishib tutgan barcha o'g'il qizlarga. Tozadan sarpoy olgan, xushol bo'lishib qolgan, Eid tabriki qilgan ey o'z yorimga muborak. Abdulqodirjon aytar, Eiding bo'lsin muborak, ey sevgili nigorim Eid Ramazon muborak. Qancha nozanin sizlar, kuygan ichizda bizlar, sizga ham hayot qizlar Eid Ramazon muborak. Korxonaga nonimga, izzat mehmonimga, kakao tog'a jonimga Eid Ramazon muborak. Mudom ko'ngil shod qizlar, xushro'y parizod qizlar, nozanin parizodlar Eid Ramazon muborak. To'fa olar yoriga, chiqib Eid bozoriga, yori vafodoriga Eid Ramazon muborak. Muborak bo'lsin kelgan Eid Ramazon sizlarga, bayram qilishib turgan barcha o'g'il qizlarga. Tozadan sarpoy olgan, xushol bo'lishib qolgan, Eid tabriki qilgan ey o'z yorimga muborak. Qulog'imga yoqadi jonginam shirin sesing, tabrik bo'lsin o'zingga Eidga olgan libosing. Bir oshiqi qalandar zordir shirin so'zlariga, Eid Ramazon muborak jumla kelin qizlarga. Eid Ramazon kelibdi, hamma bo'ldi shodiyon, jumla do'st yorimga muborak Eid Ramazon. Musofir bo'lib qaytib, dilimda ko'p armonim, Eidingiz. Tabrik bo'lsin, mehribon onajonim. Kalma guy musulmonde qilma xudo notavon. Idiz bo'lsin muborak, ey ota va onajon. Qoshlarini ko'tarib ko'p yonadi nozlarga. Eid Ramazon muborak, nozdona sevgilimga. Davul sotib aylandim mast bo'lib ko'chalariga. Idni tabrik aytaman, ey musofir bachalariga. Davronlar o'tib ketdi, shu ro'zlarni yodlayman, ey ammo musofirlarni Idini tabriklayman. 3 kuni Eid ro'zlarida o'zim xo'shlik qilayman. Nozdona erka qizni Idini tabriklayman. O'z yorini sog'ingan qo'ygin yorini ko'rsin. Yoridan judo bo'lganlar Idingiz tabrik bo'lsin. Shirin so'zlari bilan olib ketadi yurak. Hamma doktor qizlarga Eid Ramazon muborak. Baringga nola qilsin Eshon Qulzoda Firdavsjon. Idingiz tabrik bo'lsin, shoir Abdulqodirjon. Mayli musofir bo'lsam, man qilaman yodingiz. Cho'lga yurgan cho'ponlari tabrik bo'lsin idingiz. Eid ro'zlarga do'stlarini da'vat qiling nonlariga. Eid Ramazon muborak, ey chiziki dehqonlariga. Shirin salomin berib yetib ketdi gumdarak. Hamma musulmonlarga Eid Ramazon muborak. Eidni bahona qilib aylandim ko'chalariga. Eid Ramazon muborak, ey kichkina bachalariga. Baringga nola qilsin bulbul shirin zabon. Eid muborak, she'r bitgan shoir Abdulqodirjon. Chiziki do'stlarimga Xudoyim bersin obro'yi. Yetib kelgan Eid Ramazon musulmonlar idi to'yi. Toza kiyimni kiyib hamma chiqar ko'chaga. Eid qarchi beradilar hamma mayda bachaga. Ey do'stlik qadrdonlar, Eidlaringiz muborak. Hamma yoru yoronlar, Eidlaringiz muborak. Chamaniga gulumga, otga solgan julumga, o'zimni sevgilimga Eid Ramazon muborak. Eshitgining nozona qiz, to'ldim otingga xondan. Nochor bo'lib bitta uzoqqa tushdim sandan. Shoir Abdulqodir aytar, oxir bir kun qaytaman. Ota onajonim Eidini tabrik aytaman. Qavmu qarindoshlarga Eidini tabrik aytaman. Hamma musulmonlarga Eidni tabrik aytaman. Musofirda yurganlar ma'yus bo'lmang hech qachon. Sog' omon bo'lib yashang, do'stlik qilib jonajon. Eid kunlari hamma bo'lib yuradilar shodimon. Xudoyo hammamizni asrab yursin doimon.